bo'lgandiki men bo'lmagan. Ya ben taşlap koyman ama ben bu bir gün apay pişi kabul koyayım. Ben Qanday qildim anca yo'l yo'riq tushunmayman-da. hazır baştan yazamam ben eski. A deb yozib yubordim-da. Men Bekzod sizga bossangiz, podpisasiya chiqarasiz. Bo'ldi. Bosib men tashlab qo'ydim sizga. Ertaga si video chiqarsiz, ertaga efir qilaman. Toy, nima deganiz endi bu? Ammo o'zingiz ko'rsatasiz, ammo achchilaringizni olib. Ya kabul qilib qo'ya, xo'p, ko'rasiz mana. Salomatlaringizni bakliyorum canım. Vay, 2 soatdan beri hindistonlik meni bo'yi beklayapti Instagram'da. Bo'ldi kalaka hozir sizni anaqa qilib qo'yaman. Hindistonlik kalaka. Traki bor ekan. Assalomu alaykum, xayrliksiz. Samar. O'zim ham qiynalib ketdim yordam so'rashdan. Charchamayman. Yordam so'rayveraman. Bolam uchun. Bolam sog'ayib ketish uchun. Bolam tengdoshlariga qo'shilib chop qilib yurishini shunchalar xohlayman. Shunchalar xohlayman. 6 oy bo'ldi mana borganimizga. Kelinglar deb chaqiruv qog'ozi kelgan. Borishga imkonimiz yo'q. Nechinglar to'xtatmanglar. To'xtatsalaring ahvol yanayam og'irlashadi degan. Allohimni bir sinov bu ya menim. Menga bergan bir sinov deb tushunaman. Allohim nimaki sinov bergan bo'lsalar hammasiga chidayman. Bolam uchun, oilam uchun, turmush o'rtog'im uchun hamma sinovga chidayman. Bolam qo'sh ko'zga qarab qiynalib ketdi. Juda qattiq mazasi qochyapti hozirgi kunda. Xudojon bolamni tortibmi deyman. Bardoshim yetmaydi deyman. Soatiga gapiraman shu gapimni. Har doim o'qiganimda aytaman. Mayli. Tanlab podpiska qilasizmi?